Nodonni qamashdi. Jo'shqin dushmanni, qonunni tushunmas anqov dushmanni qamashdi. Bir zumda fursatni boy bermay, aybi ongidagi xom xayol edi. U qora qog'ozni o'qib ulgurmay haqman deb baqirgan bir ayol edi yoki bir gado edi. Kamera qarshisida urdi ko'ksiga vatan deb jar soldi, lek bilmasdi tushganin amaldor qonun qasdiga. Bilmadi quruq so'z to'siq bo'lmasdi. Yana bir zot ketdi shunday inqilob. Bilmasdan so'zlaganning boshiga yetti tili zindonda mung'ayar soxta qahramon o'zi anglamasdan ne bo'ldi, qachon yiqildi hayqirib. Xalqim deb bot-bot, lek qonun ko'rmas hissiyotni dod omini qamashdi lofchi bo'lganligi uchun. To'g'rirog'i ilm ko'rmay vatan sevgani uchun. Oylar o'tdi bunga, yillar o'tar. Ekranda boshqasi yangi bir shov-shuv, faqat mushtipar ul onaning nolasi. Haqiqiy soqov. U notiq edi-ya bunday olganda. Xalq dardin aytardi. Balkim aqli to'lganda.